Salom do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun sizlarga tezkor xabarlarni yetkazishda davom etamiz. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, endi har yili maktablarda futbol hamda talabalar ligasi respublika musobaqalari o'tkaziladi. Ommaviy va professional futbolni har tomonlama rivojlantirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori qabul qilindi deyiladi ma'lumotda.